Yong'in xavfsizligi oyligi doirasida Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan is gazidan zaharlanish, gaz havo aralashmasi chiqishi va boshqa xavfli hodisalarning oldini olishga qaratilgan keng qamrovli ishlar amalga oshirilmoqda. Navoiy viloyatidan tayyorlangan lavha shu mavzuda. Oylik doirasida viloyatda mavjud 317 ta mahallalarda o'rganish ishlari olib borilib, 741 ta ko'p xonadonli uylar, 32325 ta yakka tartibdagi uylar hamda 2003 ta dala hovlilarning yong'in xavfsizligi holati tekshirib chiqildi. Aholi turar joylarida o'tkazilgan tekshiruvlar davomida 4247 ta kamchiliklar aniqlanib, 3747 tasi bartaraf etilishiga erishildi. Ushbu kamchiliklarning 713 tasi nosoz dudburalardan foydalanish hamda 122 tasi nosoz shamollatish tizimlaridan foydalanishni tashkil etib, favqulodda vaziyatlar, gaz, elektr idoralari hamda pech va dudburalarga xizmat ko'rsatishga ixtisoslashtirilgan tashkilot xodimlaridan iborat tuzilgan ta'mirlash, tiklash otryadlari tomonidan samarali ishlar olib borilmoqda. Hozirgi kunda mana har bir xonadonga kirganda xonadon uy egalariga shu yong'in xavfsizligini is gazdan zaharlanish oldinish bo'yicha eslatmalar yo'riqnomalar o'tkazib borilmoqda. Bundan tashqari, insonlar tunda qoladigan maskanlarda ham keng qamrovli tungi reydlar o'tkazilib, aholi turar joylarida is gazi, gaz havo aralashmasi chaqnashini oldini olish maqsadida gaz idoralari bilan hamkorlikda yuqori tovushli megafonlar orqali shu is gazi chaqnash olib kelmaslik maqsadida keng qamrovli ovozli kuchaytirgich orqali mahallalar o'rtasida profilaktik tadbirlarni amalga oshirmoqdamiz.